Efirde hayırlı bo'lsin dasturi. Bugun e'tiborimizda yana ikki qavatli dupleks xonadon. Manzilimiz esa Mirzo Ulug'bek tumanining Darxon mavzesi. Uyga kirayotganingizda birinchi ahamiyat beradigan joyingiz eshik bo'lishi kerak. Mana eshiklarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Juda mustahkam. Ikkinchi tarafi ham ochiladigan eshik. Bu hech qanaqa devor qo'yilmagan. Bu keng joyga kirarkansiz, bola ham bemalol o'yinchoqlarni u yoqdan bu yoqqa otib, koptolarni o'ynab yurishiga katta bir imkon bor joy ekan. Terrasa joyini remont qilganda ham yopib remont qilish. Va yana bu yerda bitta plus tarafi bor. Bonkalar uchun ham joy bor. Voy, eng muhim joy ekan. Sal torroqligini hisobga olmasa, oshxona juda ham zamonaviy. Radiatorlarni chiroyli bo'lib turishligi uchun yerga qilingan, polga qilingan, tepada xunuk bo'lib turmaydi. Hozir mana bunaqa lepkalar yana modaga chiqyapti. Turkiyada yashirgansiz, menimcha Turkiyadagi uylardan qolishmasa kerak. Hech qolishadigan joyi yo'q. Assalomu alaykum. Xayrli bo'lsin dasturi yana efirda. Bugun Darxonda Oqqurg'on ko'chasida yangi uylarni ko'rsatamiz sizlarga. Mana klientimiz ham kelib qoldilar. Assalomu alaykum Yulduz opa. Yaxshimisiz? Tuzomisiz? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Yaxshi yetib keldingizmi? Rahmat. Topishingiz qiyin bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, oson aka, shunday yo'ldan kirib keldim. Assalomu alaykum. Mani ismim Yulduzxon Temizqan. Men o'zim aslida Turkiyada yashayman. Erim millatlari turk, biz lekin Toshkentga tez-tez kelib turamiz. O'g'lim bor 2,5 yoshida. Shuning uchun hozir Toshkentda uy qidirbamiz. Tez-tez kelib turganimiz uchun o'zimizga mos bitta uyi. O'shaning uchun bu uyni ko'rishga keldik. Bu kompleksimiz yangi qurilgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yil xudo xolaysa mana bitirishi bo'ladi. Qurilish jarayonini ham ko'rsangiz bo'ladi. Qanaqa qurilayotganligini mustahkam qilib qurilyapti. Uylar qachon bitadi? Bu uylar xudo xolaysa mana shu yil oxirigacha bu butun bir kompleksi topshirishadi. Tayyor uylarimiz ham bor. Odam kirib yashashyapti. Bu tarafi 4 qavatli va bu tarafi 7 qavatli uy. Liftlari bor. Kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda faqat hozir landshaftlarini hozirchaligi qilib qo'yishgan, keyinchalik yanada chiroyliroq qilib berishadi. Kirishlarini ham, parkovkalariga ham alohida joylari bo'ladi bu yerda. Parkovka tashqarida? Ha, parkovka tashqarida. Yulduz opa, hozir bu yerda shag'allaga, qumlarga ahamiyat bermaysiz, chunki bu yerda hozir ko'pchilik remont qilyapti uyini. Bizi bu tarafta, xudo xolisa, manba 3-chi, 4-chi qavatdagi uyimizni ko'ramiz. Men Farida bilan gaplashganimda, uy markazda bo'lishini aytganman ularga. Men asosan Oybek metro taraf, Summa atrofi va Mashi Darxon atrofidagi uylarni ko'rish xohlagandim. Bugungi bu uyimiz Darxonda joylashgan ekan, menga to'g'risini aytsam, lokatsiyasi yoqdi. Katta ko'chadan ichkariga qarab ozgina yurilar ekan mashinada, 1 minutdan mas yo'l. Biz hozir mana bu yo'ldan kiramiz. Faqat lift ishlayotganmikan? Chunki bu yerda ko'pchilik qurilish bo'layotganligi uchun liftni o'chirib qo'yishadi. Qum shahar tashladi-da ko'pchilik. Lift kirib o'tib ketishi mumkin. Yo'llar ham mana zamirdan chiqyapti. Xudo xolasa, eshiklar ham bir-biriga yaqin emas. Bemalol mantan ham kelib ko'rsangiz bo'ladi. Mana. Ha, uzun yo'llar. Oynalar qo'yib qo'yilgan. Uyga qavati ham juda ham menga ma'qul keldi. Biz Istanbulda 14-chi qavatda yashaymiz. Pastga qarashga qo'rqaman, to'g'risini aytsam, bu uy 3-chi va 4-chi qavatda joylashgan ekan. Bu yerda bitta lift. Hozircha bu yerda remont ketayotganligi uchun hali mavnoq narsalar olinmagan. Tepada yana 4-ta xonamiz. Yo'q, bu 2-chi etaj. Mansarda unda emaslar. Ha, mansardasida o'ta kichkinagina qo'l qilingan
Otta bu dupleks variant. O'tgan safargi ko'rsatuvimizda dupleks variant ko'rsatganligimiz sababli ko'pchilik aynan mana shunaqa uyni ko'rishni bizdan so'rashdi. Men o'zimga yoqqan uyni topish uchun realtor Faridaga murojaat qildim. Ular bizga bugun juda ham bir hozirgi zamonda eng urf bo'lgan uylardan bittasini ko'rsatdilar. Dupleks uy. Realtorimiz Farida turar joy majmuasining hovlisidan tortib yo'lak hamda liftlarning ham tarifini aytdilar. Ko'ramiz, uyning ichi ham ana shunday maqtovlarga munosibmikin? Marhamat, kirishingiz mumkin. Uyga kirayotganingizda birinchi ahamiyat beradigan joyingiz eshik bo'lishi kerak. Mana eshiklarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Juda mustahkam. Ya'ni oldingi masalan tor eshiklar emas, ikkinchi tarafi ham ochiladigan eshik, ya'ni mebel olib kirsangiz, bo'tki bemalol qiynalib, buzilib ketmaydi. Ochib bemalol mebel olib kirsangiz bo'ladi. Mana tegidan tepasidan ochilib kirgizalar. Ha. Mana mustahkam eshiklarimiz ham. Marhamat uyimizga. Bu uyimizga retro klassika usulida remont qilingan. Bu usul bizga endi kirib kelyapti, chunki chet eldan mana endi sekin-sekin kirib kelyapti. Haytek usuldagi uylarimiz bor, klassika usulida bizda ko'pincha klassik usuldagi uylarga talab ko'proq bo'lgan oldin, hozir haytek bilan mana shunaqa aralash uylar hozir modada. Menga uyga kirganimizda eng yoqqan narsa kirishingiz bilan shunda katta bir keng joyga kirar ekansiz. Bola ham bemalol o'yinchoqlarini u yoqdan bu yoqqa otib, ko'p to'larni o'ynab yurishiga katta bir imkon bor joy ekan. Svet shitlari bu xavfsizlik uchun ertaga chet elga yoki yoqqa ketadigan bo'lsangiz, bemalol o'chirib chiqib ketsangiz bo'ladi. Kirishingizda mana bunaqa katta shkaf. Bu yerga kiyimlaringizni ilsangiz bo'ladi. Pastda oyoq kiyimlar uchun mana alohida joy. Hammasi ko'rinmay turadi. Bu joyimizni atilabdan shunaqa joy qilingan. Bo'tki oilaviy suratlaringizni yoki chet eldan olib kelgan har xil aksessuarlaringizni qo'ysangiz bo'ladi. Uyi birinchi qavatida katta hol va mehmonxona, studiya varianti qilingan. Oshxona va bitta hojatxona mavjud. Farida uyi maydoni nechi kvadrat? Uyi umumiy maydoni 140 kvadrat. Bu yerda bitta joyi bor, mana kelsangiz ko'rasiz. Mana keng qilingan. Bu yerda hech qanaqa devor qo'yilmagan. Bu yerda bitta plus tarafimizda manba terrasa joyini remont qilganda ham yopib remont qilishgan. Boshqa uylarga qarasangiz, bu balkon sifatida qoldirishgan. Bu yerda yopib shiftdagi oynalarni qo'yishgan. Ko'rsangiz bo'ladi, energiya tejuvchi oynalar qo'yilgan. O'tgan sovuq, issiq o'tkazmaydi bu oynalar. Men o'zi aslida uyi yorug' uylarni juda ham yaxshi ko'raman. Uyda o'sha men xohlagan yorug'likni ko'ra oldim. Eng yoqqan tarafi mana shu zalga kirganingizda bitta burchagi bor. Oynalar pastgacha joylashgan ekan. O'sha yerda bir nima deydi, kitob o'qish mumkin yoki qanaqadir bir kofe ichib o'tirish mumkin. Va bitta narsaga ahamiyat bering. Radiatorlarni chiroyli bo'lib turishligi uchun yerga qilingan, polga qilingan. Tepada xunuk bo'lib turmaydi. Keyin xavfsizlik uchun bo'tga mana panjara qilingan. O'zingiz nechta farzandingiz bor? Bitta farzandim bor, 2,5 yoshida. Bilasizmi, Farida bir narsa bordi, oq rang, oq rang odam juda charchatadi. Juda charch, juda hozir bu yerda juda ham endi eng baland etajku mana baland qavatku, eng baland qavatku. Shu yerda yorug'lik juda ham yaxshi tushar ekan-da, deydi-ki, quyosh nuri yorug'lik juda yaxshi. Endi undan tashqari mana shu xonamizni ranglarini ko'proq oq rang tanlangan ekan. Bu juda ham yaxshi, chiroyli, lekin ko'zni charchatadi, shu tarafi bor. Shunda azgina bir qanaqadir ro'sat, sal juda bo'g'iq emas, sal to'qroq ranglardan foydalansa ham bo'ladi, lekin. O'tgan safargi xaridorimiz oq rangdan shikoyat qilganligi sababli, bu safar men oq rang yo'q uyi
ko'rsatdim. Ko'p ko'taradigan, ya'ni farzandlari kichkina ekan, shu sababli kir bo'lsa ham bilinmaydigan uyi tavsiya qilib ko'rsatdim. Xudo xolasa klientimizga yoqdi. Mashina mana yopib olingan joyi, o'shaning uchun ham uy keng ko'rinmoqda. Chunki ko'pchilikda bu joy ochiq. Uyi rangiga ham e'tibor bering. Hozir mana bunaqa lepkali yana modaga chiqyapti. Oldin eslasangiz, mana shunaqa chetiga lepka qilinib, o'rtasiga aboy qilinardi, tilla rangda bo'lardi. Hozir mana shunaqa lepka qilinmoqda, rangi yumshoq ranglanadi. Tinch va sokin ranglarni ishlatishyapti. Ko'pincha hozir bizda oq ranglar urfda, qaymoq rang, oq jigarrang ranglar hozirgi paytda urfga kirib kelyapti. Mana ahamiyat berishingiz mumkin, uy holi katta, hol va mehmonxonasi kattaligi uchun butga katta konditsioner qo'yilgan, hamma joyga yetishi uchun, ertaga issiqda masalan salqin bo'lib turishi uchun. Bu yerda hamma texnika bor. Bu uyimizda uchta konditsioner, kir yuvadigan mashinalarimizga cho'n hamma narsa qo'yilgan. Kir yuvishingizda bu yerda sanuzel. Mana suvdan bu yerda umuman muammo yo'q. Bu yerda kichkina bo'yinadigan narsalaringizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Gigiyenik vositalarni bemalol qo'ysa bo'ladi bu yerga. Bu yerda mana soch ulash uchun joy. Hamma narsani har bir detalni o'ylab qilib remont qilishgan bu yerda. Marhamat. Oshxonamizni ko'rsatamiz. Ayol kishini ayol kishining xonasi, oshxona. Italiya bo'yoqlaridan foydalanishgan. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. O'tdi sizga plus tarafi anaqa qol balkon chiqarilgan, qoldirilgan. Bemalol mana chiqib ko'rsangiz bo'ladi. Uyda faqat oshxonada balkon bor. Qo'ygan balkon, qo'ygan terrasani uy maydoniga qo'shish uchun yopib, shift tengligida oynalar qo'yilgan. Bu yerda ham radiator polga qilishgan, xunuk bo'lib turmasligi uchun. Bu yerda hammasi chet ellik eng yaxshi brendlaridan yaxshi narsa qo'yilgan. Mana shkaflari. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Va yana bu yerda bitta plus tarafi bor. Bonkalar uchun ham joy bor. Voy, eng muhim joy ekan. Mana bitta zinani tegi. Zinani tegi shunaqa joy qoldirilgan. Ayol kishiga bonkalarini qo'yish uchun bizda o'zbekchilikda bu narsa juda katta urfga kirgan. Uyi eshiklari ham MDFdan qilingan. Oshxona ham sifatli MDFdan ishlangan. Bu yerda mana oshxona mebelimiz ham tayyor. Hozirgi mana kul rangida qilingan. Mana shu uyi dizayneriga moslab bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Men nimaga sizga boshida aytdim, retro klassika deb. Chunki oldin sizda bo'lsa, mana bunaqa oynalar modada bo'lgan yoki eshigimizda mana mamnaqa oynalar oldin eski davrda mana shunaqa uylar modada bo'lganligi uchun hozir bu retro klassika hisoblanadi. Keyin uy oshxonasiga kirganimda oshxonani menga tanlangan ranglari juda ham yoqdi. Oshxona juda ham zamonaviy, sal torroqligini hisobga olmasa, qolgan hamma narsasi har bir ayolga yoqadi deb o'ylayman. Mana hamma narsa qo'yilgan. Muzlatgich, pechlar, mana ko'rishingiz mumkin, yangi, hali hech kim ishlatmagan. Santexnikani oxirgi modellari, ya'ni bemalol mana ko'rsangiz bo'ladi. Buni bu idishda ovozi ham chiqmaydi, betga. Yo'q, yo'q, betga tushsa ovozi ham chiqmaydi. Keyin hozir mana tepaga cho'n shkaf qilingan. Tepaga ham bemalol ochib, hozir bo'yim yetmaydi. O'shuncha bemalol ochib narsalaringizni qo'ysangiz bo'ladi.
Kam foydalanadigan narsalarni. Uy tepalariga ham qarasiz bo'ladi, patologlariga bu tamini lepkalar qo'yilgan, chiroyli klassik usulda. O'z bilasizmi, klassika o'zi modadan chiqmaydi. Har xilchasiga remont qilsangiz bo'ladi-da. Pollarga ahamiyat bering. Pollar ham tarketlardan qo'yilgan. Yurganingizda ham naqa g'ichir-g'ichir ovozi ham chiqmaydi. Remonti ham juda ham sifatli, pollari ham juda ham yoqdi menga. İkinci kavat ki çıkamaz mıydı? Merhaba. Uyumuzun ikinci kavatı da iki de yotak xona ve iki de yuvunuş xonası ve bir de gardırobni xonamıza bor. Çıkotkanımıza da bor bering. Zinilige, bu dayan zinilerini oynak koyuşken. Çetelikiga o'xshatib, mana o'zingiz ham Turkiyada yashir ekansiz, menimcha Turkiyadagi uylardan qolishmasa kerak. Remontda juda ham chiroyli. Hech qolishadigan joyi yo'q. Marhamat, bolalar xonasi. Bolalar xonasi ham chiroyli och ranglardan tanlanib qilingan, ko'z orib ketmasligi uchun. Bu yerda mana oynalarimiz ham kichkina emas. Uzun va katta-katta qilingan, qo'yilgan havo aylanishi yaxshi bo'lish uchun uyi balandligi 320 metr, hozirgi standartlarga mos, past emas. Lampalar ham qo'yilgan bo'tga chiroyli, lekin bo'tga o'rtasiga qandil o'zingiz qo'yishingiz mumkin. Agar shu yorug'lik menga yetadi desiz, qo'ymasangiz ham bo'ladi. Bo'tga qoldirib ketilgan joy qandil qo'yishingiz uchun. Konditsionerlar shkaflar mana keng, hammasi bemalol kiyimli sig'adi butga. Mana bu yerda ham ko'rsangiz bo'ladi, butki televizorga joy. Hozir yoshlarimizda anaqa bo'lib ketyapti, PlayStation o'ynashadi. Bu yerda ham mana shkaf. Tepaga joy, ya'ni tepaga ham narsa ko'rsangiz bo'ladi bemalol. Bu yerda mana shu klassika nozorlarni ko'rsatdi. Ha, bu yerda ham bu yerda boshqacha. Sal eshiklarimizga ham ahamiyat bering. Eshiklar ovoz o'tkazmaydimi? Yo'q, eshiklar ovoz o'tkazmaydi bemalol mana. Eshitsiz bo'ladi. Bu yerda hozir anaqa. Bu yerda mana eshitilmaydi. Hozir ko'p qavatli uylarda aynan shunaqa mebellar modaga modada. Chunki oldingi hashamdor mebellar baribir katta joy egallaydi. Bu yerda mana maksimal darajada joy egallamasligi uchun hozir mana shunaqa mana kravatli modada. Bu yerga faqat matras qo'ysangiz bo'ldi. O'zingiz uchun kerak bo'lsa tumbichkalar qo'yasiz, bo'lmasam yo'q. Devorda ham mana yog'ochli dekorlardan foydalanmoqda. Bu mana shu oynamizani romiga moslashgan. Rangini ham ahamiyat berib qarasangiz, rangi uyg'unlashib ketgani ham juda bir-biriga mos bo'lib turibdi. Pollarni xonasini to'g'risini aytsam, menga rangi yoqdi, chunki men farzandim o'g'il bola, o'g'il bolaga mos xuddi his qilingandek mos ranglar tanlangan, lekin men bolam hali kichkina bo'lganligi uchun men u xonaga sal bir mashinalarmi, qanaqadir bir narsalarni rasmlarini taqqan bo'lardim. Bola u xonani meni o'zim bolam yoshiga moslashga harakat qilgan bo'lardim. Uy rangi qalay? Sizga yoqyaptimi rangi uyg'unligi? Uy rangi juda ham sokin. Yevropa changlaridan foydalanilgan. Oldingi klientimizga oq rang uy ko'rsatganligim uchun oq rangdan sal noludilar. Shuning uchun sizga men bugun shunaqa yumshoq rangdagi istagim his qilibsiz. Kiyimingizdan ham bilinib turibdi shunaqa ranglar yo'q. Hozirgi uyim oq rangda-da, rosa ko'p dog' bo'ladi bola bilan. Ha, bola bilan sal qiyinroq oq rangga naqa qilishi. Bu yerda mana katta sanuzelimizga kirishingiz mumkin. Katta keng sanuzel, unaqa kichkina emas. Boshqa ko'p qavatli uylarga kirsangiz kichkinaroq joy tashlab ketilgan, kengroq bo'lishi uchun. Bu yerda dush, dushimiz hali oynada yopiladi. Yokida ha, dushimiz oynada yopiladi. Bu yerda hali qilinadigan shu oynasi qolgan. Keyin hozir urfda yaxlit kafillar, mayda kafillar emas. Tepadagi kafillarimiz yaltiroq kafil. Artganda ham qiynalmaysiz. Dog' bo'lib qolmaydi uncha-uncha narsaga.
Keyin polimizni atilabdan shunaqa kafe qo'yilgan, polga suv tushsa ham sirpanib ketmaysiz. Bu bemalol, budga bir xil katta sholchilik qo'yishadi, sholchi qo'ymasangiz ham bo'ladi. Bemalol chunki sirpanib ketmaysiz bo'lsa. Ha. Bu polda issiq, issiq polimiz bor. Kafel bor joyda hammasida issiq polimiz bor. Endi ikinci yotoqxonaga kiramiz. İkinci yotoqxonamiz ham shunaqa usulda remont qilingan. Rangi bir-biriga uyg'unlashgan. Bu yerda bittasi sariq, bittasi qizil yoki bittasi boshqacha unaqa rang emas. Hammasi bitta chiroyli tonda remont qilingan. Odamni joniga tegmaydigan, odamni qanaqadir bir dam oldiradigan ranglardan foydalanilgan. Mana boshqa uslubdagi kravat. Butga hali yana lampochkalar qo'yiladi. Chiroyli, butta hali yana tugatilmagan, yana bitta-ikkita nyuanslari qolgan. Ularni xudo xolisa qilib berishadi. Xuddi mana shunaqa kravatimiz, faqat butta kattaroq qavilgan. Bu yerda mana radiator polga qilinmagan. Kattalarni yotoqxonasi bo'lganligi uchun bu yerga radiator polga qilishmagan. Bu yerda endi mehmon kirmaydi. O'zlari uchun radiator tepaga qilishgan. Uyni isitish sistemasi alohida boshqariladi bu. Qarang, radiatorlarniki alohida, issiq polniki alohida. Issiq polniki elektronli variant qilingan. Radiatorlarimiz issiq suv orqali boshqariladi. Gaz orqali. Bu yerda ham minimalizm, har bitta santimetr, har bitta kvadratni inobatga olishgan. Oldingi katta komodlarimiz emas, hozir ixchamgina mana shkaflar qo'yilgan. Bemalol hamma narsa sig'adi, shu kichkina bo'lsa ham. Bemalol mana bu yerda jurnallar yoki boshqa narsalarni qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda televizorga joy qoldirilgan. Xolisiz televizorni botga qo'ysiz bo'ladi, xolisiz olib qo'ysiz ham bo'ladi. O'zingizga qulay, ko'zingizga qulay joyda bemalol naqsiz bo'ladi. Bu yerda mana aboy qilinmagan, bu yerda italyan bo'yoqlari bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda yana o'sha suvenirlarga alohida joy, rasmlar qo'ysangiz bo'ladi, kitoblaringizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bu joy garderobni ayollarni eng yaxshi ko'radigan joy bo'lsa kerak. O'sha oshxona bilan shu garderob ko'pchiliklarga ahamiyatga ega-da. Eng muhim narsa ayol kishi uchun. Mana bemalol yozgi, qishki kiyimlaringizni qo'ysangiz bo'ladi bu yerga. Hammasini ilsangiz ham ma'lumki joy yetarlicha. Oyoq kiyimlarga alohida joylar bor pastda. Shkaflar bor bu yerda, tortma shkaflar, tortmalar bor. Garderobimiz ham kichkina emas, katta, hamma narsa sig'adi. Faqat polka sal kamroq. Ha, polka sal kamroq, agar o'zingizga kerak bo'lsa, bitta mana bu shkafchikni ilinadigan joyini olib tashlab, polka yasattirsangiz bo'ladi. Keyin garderobda ham ba'zi o'zgarishlar qilgan bo'lardim. Men kiyimlarim juda ham ko'p, men polkalar qilgan bo'lardim bir tarafiga. Keyin hatto spalniyda ham bo'sh bitta burchak bor ekan, etdi ham men bir shkaf yoki taqinchoqlarim uchun foydalangan bo'lardim. Qulaylik joyi mana yotoqxonamizdan yana bitta katta sanuzeli bor. Lekin o'sha tomonga bitta narsa yoqmadi. Garderobdan vanna tualetga kirish yoqmadi. To'g'risini aytaman. Bu narga sanuzelimizdan ancha katta. Bu yerda vanna qilingan. Xolisiz dush, xolisiz vanna. Bu yerga ham oyna qildiramiz, xudo xolisa. Suvni to'sish uchun oyna. Betam tegidan isiydi. Ha, bu yerda ham issiq polimiz bor. Bu yerda ham suvdan umuman muammo yo'q. Bu yerda qo'shimcha balkon bor ekan. Bu yerda bemalol jaluzida ham yopsa bo'ladi. Biz bu yerda qoldirdik, chunki havo aylanishi bo'lishi uchun ko'pchilik joylarda, hojatxonada yoki sanuzelda havo aylanmaydi, parlanib qoladi. O'shani inobatga olib, bu yerga oyna qildirganmiz. Oynasini bemalol tonirovka qilib qoraytirsangiz ham bo'ladi. Tonirovkadan hech nima ko'rmaydi.
Gülnuz apa qarang, bu yerda mana, bemana chiqing. Bu yerga yana quyosh tushishligi uchun, bu qorong'i bo'lmasligi uchun bu yerga ham mana oyna qilib qilingan. Xolisiz bu oynani yoptirib tashlasangiz ham bo'ladi, tonirovka qilib, xolisiz chiroyli jalyuzga qo'ysangiz ham bo'ladi. O'zingizga qulay vaqtda ochib, havo aylantirish uchun ham bemalol oynalarni ochib foydalansangiz bo'ladi oynadan ham. Taassurotlaringiz qanaqa? Yoqdimi sizga? Ko'rayapsiz, zamonaviy, ranglari yaxshi tanlangan, menga yoqadigan. Uyi narxi qancha o'zi? Eng qiziq joyiga keldik. Uyi hozirgi belgilangan narxi kvadratiga 16 milliondan narxlatganmiz. Endi xudo xolasa takliflaringizni kutamiz. Mirzo Ulug'bek tumani Darxon mavzesidagi yangi qurilgan turar joy majmuasining 3-chi va 4-chi qavatlarni egallagan dupleks uy 3 xonali bo'lib, uning umumiy maydoni 140 kvadrat metr. Uyning 1 kvadrat metri 16 million so'mdan baholangan. Bu narx xaridorimizga ma'qulmi? Uyi narxiga keladigan bo'lsam, men hali Toshkentda endi uy ko'rishni boshladim. Boshqa uylar bilan solishtirib, bitta fikrga, bitta to'xtamga kelamiz. Lekin men o'ylaymanki, bu narx Istanbulda ham bu narxga uy olsa bo'ladi. Toshkentda ham uylar arzon emas ekan. Narxini tushirib berasizmi? Xudo xolasa, siz o'zingizni taklifingizni bildirsangiz, biz uy egasi bilan maslahatlashib, narx borasida uy egasi bilan gaplashamiz. Men hozir uy rasmiga olib olaman, videoga. Turmush o'rtog'im ishlar ko'p bo'lganligi sababli, birinchisidan ko'rib chiq, o'zingga yoqqan uylarni tanlasang, keyin sen bilan borib ko'raman deb aytdilar. Endi ularni ham olib kelib ko'rsatishga harakat qilaman. Uy yoqadi deb o'ylayman. Ularga ham o'zi aslida ayol kishiga nima yoqsa, erkak kishiga ham shu yoqadi. Bizning tanlovimiz muhim. Menimcha uy yoqdi ularga, chunki agar uy yoqmaganida turmush o'rtog'im bilan yana ko'raman demasdilar. Ko'pchilik turmush o'rtoqlari bilan birga ko'ra olmaydi, chunki endi ishda bo'lishadi, har xil vaziyatlar bo'ladi. O'shaning uchun ayollar kelib ko'rib ketishadi, keyin o'zi turmush o'rtoqlarini olib kelib ko'rsatishadi. Agar shu uy haqiqatdan yoqqan bo'lsa, bemalol yana kelib ko'rsangiz bo'ladi. Biz ko'rsatishdan erimaymiz. Rahmat katta. Unda yana sizga telefon qilaman. Xudo xolasa. Bo'ldi, rahmat. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling. Ha. Demak, Yulduzxon, turmush o'rtog'ingizni ko'ndirsangiz, shu xonadon sizniki. Orzuingizdagi xayrli uyni topdingiz deb umid qilamiz. Aziz muxlislar, sizning fikr va mulohazalaringizni esa Telegram manzilimizda kutib qolamiz.